Ko'rsiz, tegirmonni charxpalak deb yuboring. Tegirmonni charxpalagi. Zebosh, aylansin o aylansin deb bering. Aylansin, aylansin. Nigin opa, jayron ko'zli yor yuragi deb bering. Nima? Deb bering. Shahlo opa, gulzorlarga mo'ralasam deb yuboring. Gulzorlarga mo'ralasam. Guldor ro'moli boshda deb yuboring. Guldor ro'moli boshda. Muqaddas opa, mana shu qalam qoshda deb yuboring. Mana shu qalam qoshda. Mahfuza opa, araz qilib o'ldirasan deb bering. Tegirmonni charxpalagi. Aylansin aylansin. Jayron ko'zli yor yuragi. Kimga boylansin. Tegirmonning charxpalagi. Aylansin, aylansin. Jayron ko'zli yor yuragi. Yuragimga Boylansin. Gulzorlarga mo'ralasam. Guldor ro'moli boshda. Bizni hayron tentiratgan. Mana shu qalam qoshda. Bizni hayron tentiratgan. Mana shu qalam qoshda. Qoshim qalamingda. Akang. Mayda qada mingdan akang. Qoshim qalamingdan akang. Qadamingdan. Akang araz qilib o'ldirasan. Nozu alamingdan. Akang.